Chiqilib 2 oyda bitirasanlarmi remontni? Ha, ulguramiz biz professionallarmiz. 2 oyda uyingizda Google qilib qo'yamiz. Qanada kelib ko'raman lekin. To'xtang. Ha, 200 ming pul tashib keting. nimaga? Endi kraskaga. Bo'pti. Ha. Chop arog'obkida remontchi. Shoshyapsanmi? Yo'q. Yonyaptimi bu joy? Yo'q. Davay olib kel arog'ni. Sen zagsga nima olding? Kalpasi oldim. Halolmish qilib. Minusi jo'ra. Yo, minus. Minus. Ya, minus. Uradozni ko'rasan. Ko'ramiz. Ha, minusmikan? Ha, minus. Ya, assalomu alaykum. 2 oyda bitta deganing qani remont? Amana kukulka. Shunday kukulka. Nima qilaylik? Biz ham o'ynab yurganimiz yo'q. Bu normal asbobimiz yo'q. Qilib ishlaylik biz ham. Hali asbobni. Hozir men senga asbob boksdan olib kelaman. Tomosha qilasan. Tomosha qilamiz. Bo'ldi aka uy tayyor. Mana bo'lar ekanmi? Bo'ladi. Mana aytgandim-ku asbobni joyi kerak deb. Asbobing soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lar deydi. Asbobi ham bo'yiga yarasha ekanda. Buyoqda. Sen qaysi asbobni aytyapsan? Ana asbobi. Epa. Epani aytyapsanmi? Nima ekan deb